Azizlar, bugun hayotimdagi eng muhim qarorlardan birini qabul qildim va boya aytganimdek, O'zbekistonda yagona bo'lgan ayol jamoasidan tashkil topgan plastik jarroh Nilufar Rahmatovaning yonlariga keldim. Hozir ular bilan kichkinagina konsultatsiyani amalga oshiramiz va ertaga Xudo xolisa operatsiya bo'lib o'tadi. Operatsiyaga ham aynan shu yerga tashrif buyuramiz. Hozir esa Nilufar opa bilan sizlarni yaqindan tanishtiraman. O'z ishini ustasi Nilufar Rahmatovaning oldilariga yetib keldim. Nilufar opa, o'zimni sizni qo'lingizga topshirgan holda, jamoangizga topshirgan holda, demak, hozir konsultatsiyani boshlaymiz. Ko'rigingizdan o'taman. Hamma tavsiyalarni menga berasizlar va albatta sizlar bilan azgincha bu narsani bo'lishamiz. Demak, kuzatishda davom etinglar. Xo'sh, Nilufar opa, ertaga men nima qilishim kerak va nimalar bo'ladi? Hurmatli obunachilar, Nigoraxon demak juda ham ko'p fitness bilan shug'ullanganlar, правильный питаниeni hozirgacha olib boradilar, lekin baribir ham bir nechta tug'ruqlardan keyin qolgan qorin hamda ortiqcha yog', teri osti yog' qavatlarini liposaksiya hamda abdominoplastika amaliyoti bilan chiroyli holatga, ya'ni figurani korreksiya qilish amaliyotini o'tkazib bersak, yanada yaxshiroq bo'ladi. Bu qarorni juda ham uzoq vaqtlar davomida qabul qilishga qiynaldim, lekin oxiri oqibat baribir bo'lmadi. Sababi juda ham mana Nilufar opam aytganlaridek, haqiqatdan fitness deysizmi, правильный питание, ya'ni har xil diyetalar, hammasini qilganman. Ko'rib turganingizdek, vazn jihatidan juda ham ko'p joyimda ortiqchalik, ya'ni qudaysizlik, noqulayliklar bo'lmasa-da, lekin aynan qorin qismida, qorin sohasida juda ham qiyin, umuman ketkazib bo'lmaydigan ortiqcha yog'lar, ortiqcha terlar, tug'ruqdan so'ng keyin qolgan ortiqcha o'sha noqulayliklar juda ham ko'p. Shu sababli eng aqlli qarorimdan bittasi shu bo'ldiki, Nilufar opam oldiga kelish. Va ishoninglar, shunaqa Allohdan so'ragan edim, aynan jamoalar faqat ayollardan tashkil topgan bo'lsa-da, erim bitta deb aytganimda xo'p bo'ladi, desalar deb. Hozirda turmush o'rtog'im o'zlari aytdilar, bu narsani ham aytib o'tib ketish kerakmi? Shu narsani aytingki, ayollar bemalol Nilufar opamga murojaat qilib, turmush o'rtog'ingiz xotirjam bo'lsa bo'ladi. Hamma jamoa ayollardan tashkil topgan, hech narsadan qo'rqmagan holda o'zingizni shu Nilufar opam jamoasiga qo'llariga topshirsanglar bo'ladi. Xuddi menga o'xshab. Ana endi bu do'q holatim, hali do'q holatim yana ko'rasizlar, yaxshilab. Postli holatda siz bilan albatta ko'rishguncha. Nigor, Assalomu alaykum. Operatsiyalarga operatsiyaga ekan deyishdi. Qanday Dolce Gabbana sumkalarimiz zo'rmi? Qachon qutulaman bundan? hurmatli obunachilar, demak bugun bizda Nigorani 4-kunlari, To'rtmidi? operatsiyangizni 4-kuni. Mana ko'rishingiz mumkin. Ancha yaxshi ahvolga kelib, og'riqlar kamayib, bunaqa og'riqlar ko'pmasdi o'zi, no, не то чувствовали bo'lgan. Og'riq bo'ladi, hammasi zo'r, ideal, vau, shunday operatsiya qilasiz, o'rningizdan turib yugurib ketasiz deb ayta olmayman, azizlar, chunki baribir tiq tegadi. Ana undan keyin esa sizni mana shunaqa farishta doktorlarimiz qarab, chiroyli qilib, og'riryapti deyishinglar bilan darrov og'riq qoldiradigan ukollarni qilib, doimo tepangizda parvona bo'ladi. Agar shunaqa bo'lmaganda, mana mendan o'zimdan bilasizki, men yolg'on gapirishni juda ham yomon ko'radigan insonlardan bittasiman. Juda ham o'zimni yaxshi his qilaman. Eng asosiysi 2 qat qornim endi menda yo'q. 5-sinf tug'ib oldingiz deb hamma gapiryapti. Haqiqatan 5-sini yo'q qilib, mana qo'llarimdan, hamma yog'imdan xalos bo'lib, Nilufar opamga katta rahmat aytaman. Jamoangizni qo'li shunaqa yengil ekan. Narkozdan ham hattoki chiqqanimda o'zim gapirib, bemalol ular bilan gaplasha oldim, muloqot qila oldim. Unga katta rahmat aytaman. Narkozga, operatsiya jarayoniga umuman sezmaganim uchun hech narsani deyishmayapti. Hurmatli obunachilar, narkozimiz yuqorida aytib o'tganlaridek juda ham yuqori sifatli narkoz. Patsient xuddi uxlab turganday holatda bo'ladi. Undan tashqari ko'pchilik dayretimizga yozgan Nigora bariatriya operatsiyasini o'tkazdilarmi deb. Yo'q, hurmatli obunachilar, biz asosan abdominoplastika hamda liposaksiya amaliyotlarini o'tkazganmiz. Oshqozonga umuman tegmaganmiz. Teri hamda fartuq ko'rinishdagi teri osti yog' qavati va fartuq ko'rinishdagi ortiqcha yog'larni
kesib olib tashladik, lekin oshqozonlari joyida turibdi. Xudoga shukr. Va yana bitta narsani so'ramoqchi edim. Sizni dayrektingizni bilmadim, lekin meni dayrektimni to'lib ketdi. Aynan nima qildirdingiz? Endi ayollarimiz juda ham ko'p savol bergan. Intim plastika ham qildirdingizmi deb. Aziz ayollarimiz, sizlarga zo'r bitta ma'lumotni aytaman. Nilufar opa hattoki intim plastikani ham qiladi. Bemalol xo'jayinlaringizdan uyalmagan holda. Baribir bilaman, ayollarimizga nechta tug'ilgandan keyin, hattoki mana bitta tug'ilgandan keyin ham mana deb aytdingiz. Ana shunaqa bitta tug'ruqdan keyingi bo'lgan ayolga ham aynan shunaqa muolaja kerak bo'ladi va bemalol sizlar uyalmagan holda agar rostlikasam professional plastik xirurg qidirayotgan bo'lsanglar, Nilufar opamga murojaat qilsanglar bo'ladi. Chunki ularda ham aynan shunaqa muolaja uchun, intim plastika uchun jamoalari, ayollardan tashkil topgan jamoalari bor. Assalomu alaykum aziz ayollar, hurmatli obunachilar. Demak, biz go'zallik yaratishdan hech qachon charchamaymiz. Juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bugun Nigoraxonning oxirgi kunlari. Bugun javob beramiz. Nigora xonandamiz, demak, sariq gullarni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Shu munosabat bilan ularni xursand qilishni qaror qildik va hozir ularni ana shunaqangi chiroyli renesansni gullari bilan tabriklab, shunaqangi chiroyli qomatga ega bo'lganliklari bilan va albatta o'zimizni tavsiyalarimizni berib uyga javob beramiz. O'zi boshqacha bir chiqib ketaman deyotgandim. Videolarni o'zim shaxsan anaqalarimga olib, Instagramimga olib, siz mendan anaqaroq Bizani bu syurprizimiz. Prislar. Assalomu alaykum. Oy, sariq gullarni yaxshi ko'rganingiz uchun Oybekni muzikalari ostida sizni qutlab qolamiz va bugun sizni mana shunaqangi chiroyli qomatga ega bo'lganligingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Bugun keyingi Nigora bugungi Renessans klinikasidan go'zallashib Renessans klinikasini tark etadi deb albatta tabriklashga kelishman. Aziz ayollar, hurmatli obunachilar, demak Nigoraxonni bugun 6-kunlari. Nigoraxon, demak o'zingizni qanday his qilyapsiz? O'zimni juda ham yaxshi his qilyapman. Og'riqlar ora-orada bo'lib turibdi, yo'q emas. Uni oddiygina bir o'sha dori bilan yo'q qilish imkoniyati bor ekan. Undan qutuldim. Xudoga shukr. Vasallam, Xudoga shukr, ishoninglar, hayotga boshqacha go'zal nigoh bilan yanada boqishni boshladim. Hayotda yana boshqacha go'zalliklari bilan sevishni boshladim. Aziz ayollar, demak Nigoraxonni aynan shu ko'ylaklari bilan oldingi holatlarni aynan shu postda qo'yib boramiz, lekin hozir mana birinchi korsetlari va ikkinchi poyesnichni, ya'ni belga kiyadigan korset ham hozir bor, lekin baribirga ham do-posli holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Aynan shu ko'ylakni bir oydan keyin ham natijasini, qomatlarini chiroyli bo'lgan holatlarini qo'yib boramiz. To'g'rimi? Yana keyin mana bu ko'ylakni albatta. Har gal mana shu ko'ylak bilan aziz obunachilarimizga o'zingizni qomatingizni qanaqa holatga kelganini ko'rsatmasangiz, ular ishonmaydilar. Chunki ko'pchilik o'ylashi bo'yicha men sizga o'zim chiqqanman, ya'ni reklama uchun men sizni chaqirganday bo'lib qoldim. Yo'q, shu joyiga shu to'g'rilab o'tib ketaman. Azizlar, men bu narsani juda ham uzoq muddat qilish maqsadida yurganman, ya'ni abdominoplastikani imенно, lekin qaysi bir doktorda qildirishga ikkilanib yurardim. Sababi juda ham ko'pchilik shu plastik xirurglarimiz erkak bo'lishgan.
qayerdan topsam yaxshi ayol va professional bo'lgan plastik xirurgga qayerdan keyin qarangki, Alloh inoyati bilan Muhabbat opam shunaqa Nilufar degan bir tanishim bor, yuring borib ko'raman dedilar. Bo'ldi. O'shani o'zida eshitdim, shunda oldingizga yugurib keldim. O'sha kuni eshitib, o'sha kuni kelganman oldingizga. O'sha kuni kelganimdan keyin menga hamma narsani ko'rib, tushuntirganingizdan keyin men shunaqa xursand bo'ldimki, hattoki siz bitta o'zingiz emas, sizni jamoangiz ham hattoki ayollardan tashkil topganini bilganimdan keyin xo'jayinimga aytib, bu qarorim qat'iyligini va hozir shu paytda qildirmasam shu narsani bo'lmasligini hal qilib xo'jayinim bilan gaplashib shu qarorni qabul qilib kelganman. Shuning uchun hech qanaqa reklama emas. Nimaga men aynan reklama qilib hozirlarga murojaat qilib gapiryapman? Da, reklama ham ketyapti bu yerda. Ya'ni qanaqa reklama? Menga o'xshab qiynalib, qidirib yurgan bo'lsanglar, mabodo ayol xirurg topolmayotgan bo'lsanglar, mana Nilufar Rahmatovaning oldiga kelasizlar, o'zinglarni ularni qo'liga topshirasizlar va mendagi go'zal bo'lib chiqib ketasiz. Aziz ayollar, ya'ni mana живой отзывni eshitdingiz. Demak, men hatto direktga murojaat qilgan ayollarga ham aytdim, ko'rib ketishingiz mumkin deb. 5 kun mobaynida oldingizga kelgan ayollar ham bo'ldi, to'g'rimi? Bo'ldi. Sizni ko'raylik, masalan, yolg'ondan bo'lsa ham siz bilan rasmga tushaylik deyishdi-da, lekin bulardan so'rab olishdi. Ko'pchiliklar hattoki qildirmagansiz deb ham o'ylashibdi. Qanaqa qilib? Mana shundoq katta qorin bor edi, hozir mana ko'rib turganinglardek u qorin yo'q. Hattoki juda ham ko'plarni savoli, 2 qatmi siz yana degan savol jonimga tegib ketgandan oxiri ha 2 qatman deb borganim paytlarim ham bo'lgan. Hozir endi xudo xolasa unaqa deyishmasa kerak. Bir ko'nglarim ham qarang, keng bo'lib qolganini. Bu hali birlamchi rezultat. Demak, 1 oydan keyingi rezultat yanada yaxshiroq. Endi esa ob'yomlardan, kilogramlardan yana ko'proq ketadi. Nimaga? Chunki Nigoraxon birinchi kundan boshlab aytilgan dietalar bo'yicha ovqatlanyaptilar. Demak, bizning klinikamizda ham 3 mahal pitaniya aynan qaynatilgan, dimlangan ovqatlardan iborat va bu degani ko'p narsa yeyish mumkin emas yoki bu narsa yeyish mumkin emas degan ограничение yo'q. Hamma narsa mumkin, faqatgina ma'lum bir gazlik mahsulotlar, shirinlik mahsulotlari va undan tashqari qovurilgan mahsulotlar ratsiondan olib tashlaymiz. Bir muddat davomida, ya'ni 1 oy 40 kun davomida. Ana undan keyin o'zlarini ratsionlarini to'g'rilab, hamma narsa tanovul qilsalar bo'ladi. Hozirda endi 1 oylik rezultatni chiroyliroq bo'lishi uchun biz albatta bularni pitaniyalarni tushuntirib berdik. Xudo xolasa o'sha narsani hammasini qilaman va yana bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Hozir siz bizni ekran orqali ko'rayotganda bo'lishi mumkinki sizlarga 5 kilo semizroq, ya'ni baribir to'lishgan, voy ozmabdi-ku, voy uydi, voy bunaqa edi degan ko'rinishda bo'lishimiz mumkin. Ha, azizlar, ekran har doim 5 kiloga odamni semirtiradi, 5 yilga qaratadi, 5 barobar hamma narsani qo'shib beradi. Shu sababli ekran orqali siz kutgan natijani ko'rmasdan degandan ko'ra hayotda bir marta meni ko'rsanglar, o'zinglar amin bo'lasizlar haqiqatan. Uning uchun ya'ni yana qayerdan ko'rsanglar bo'ladi, zo'rligini bu natijani meni shu hech to'xtamayotgan yuzimdagi tabassumdan bilsanglar bo'ladi. Shuning uchun Nilufar opa ko'plar bo'ladi, ko'plar aytishadi shunaqa natijasi, voy unaqa bo'lmabdi-ku, voy unaqa chiqmabdi-ku deyishadi. Nimaga? Chunki ekran orqasidan ko'rishadi. Ana shu ekran orqasidan ko'ringanda 5 barobar xunukroq ko'rsatadi, 5 barobar ko'proq, 5 barobar kattaroq ko'rsatadi ko'p narsani. Shu sababli o'sha unaqa natijalar, kommentariyalar bo'ladigan bo'lsa, u narsalarga umuman ahamiyat bermayman. Menga eng qimmatli bu haqiqatan mana oynadan ko'rib turgan natijam. Rahmat kattakon. Rahmat.